Yo, what's up, качок lar, sizlar bilan men Bekjon va Creative Boy. Bugun biz Craftsman'da katta uy qurishga harakat qilamiz. Salomlashib qo'y, Creative Boy. Hammaga salom, sizlar bilan Creative Boy. Hammani kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Va sizlarga bitta narsa aytmoqchiman. Creative Boyning YouTube kanali ham bor. Hozir ko'rsataman albatta. Sizlar buni ko'rsalang arziydi. Yo, sizlarga Creative Boyning YouTube kanali O Neymar Junior 10 hop. Sizlarga Creative Boyning YouTube kanalini tavsiya etaman. U maqsadi 300 ta bo'lish ekan. Qaranglar, бомж hayoti videolari. Nima bu бомж hayoti, бомж hayoti. DLSda g'alaba bo'pti. Voho, Robloxda voho, hali ko'p videolar qo'yadi. Давай shu kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan xursand bo'laman. Kommentiga esa pista bodom deb qo'yinglar. Men o'qib olaman kim obuna bo'ldi, obuna bo'lmaganini. Ko'ramiz endi. Ha, bo'pti, choynakam deb qo'yinglar. Hamma boshladik, videoga qaytdik. Let's go. Let's go, biza boshladik. Qani meniki? Qaysi biri? Ikkinchisimi, birinchisimi? Meniki birinchisi. Meniki ikkinchisi, uxlading. Yo'q, u Qumavali. menga olmos deysiz, senga temir deysan, otga taqgan. Bilaman. Bu menda Ot- bitta enchannel book. Xo'sh, enchant, yo'q, ne topib ekan. Father falling, looting, spider, spiderlarni ajali bilan nima shu? O'rgamchaklar ajali. O'sha bor. Yorug' turish uchun mabetimda buzib qo'yish kerak, yondan tushish kerak. Yoki mana shu Men chiqyapman. Daraxt chopish kerak endi. Bittada temir odam bo'lib ketamiz. Uf, bitta blok tashlab ketay. Ya. Nechta blok olading? 11 ta. Senki yetadi, menga bitta blok yetadi. O, menga flame tushdi. Flame bir, ikkita. Yana bittasi sharpness. O, bolacham. Ketdimi obunachilar pastga tushib. O. Bola chaqamam bor edi meni, qolib ketardim. Hop. Menga yana feather. O, men kuchaydim. Okey, Menga chiqyapti. Men chiqaman. Dinamit olmay qo'yaveramiz, kerak bo'lmaydi, keraksiz. Bo'pti, men xiraman chiqdim. O'qlarda har Bitta yetmadi, Bu mayli. Minecraftning nomini kommentga yozib ketamiz. Craftsman. Ha, gapirib qo'ydi, bu qiziq ketardi hozir video. Yo'q, qiziqmas. Kommentga aytgandek pista bodam choynak deb yozib ketinglar. O'qib olaman obuna bo'lganlaringni bilish uchun. Da, pista. Bekjonni kanaliga Qaytdan sizlar chiqaman. Meni, ha, Creative Boydan salom deb ketinglar, o'qib olaman. Creative Boydan salom va suv deb ketinglar. Keyin kepkat deb ketinglar. Men qanday chiqaman? Yordam berib. Creative Boy Ha, chiqa olasan. yopilib qolibdi yo'li. Ha, bu kechqurun o'tib ketsin joyini. Сохранить qilsam bor edi. To'xtanglar, аптечка ko'rib olaylik. Аптечка? Yo, bo'ldi, chiqdim. Yomon zo'r joyini topib. Menda oltita temir, keyin sakkizta oltin bor. Tur, qisib tur, men верстак yasayapman o'zi. Qaytdan bo'ldi, Creative Boy ketdim. O, рыцарь. O, kuchaygan рыцарь. O'rnimga Hop. temirli кирка. Hop, bambuklar kerak bo'ladi. Bu chiq bo'ldi. Tovuq, assalomu alaykum, nima kerak? Ya, va, va, va. Darding bormi? Suvda cho'kib O'g'irlayapti. Yo'q, kulyapti creeper. Creeper ko'rib turibdi. Qani? Mana, orqangda. Vuu, kulib turibdi creeper. Qani? Mana. Kulgan yo'q. Meni kulib turadi. Au! Men u narsadan qovurdoq yebman. Men ham o'ldim. Bir Sen vaqt o'ldim. quruqlikdagimi? Hmm. Ya, men narsalarim chiqmadi. Tamam. Sakkizta oltinimni oldim. Oltita temirim va narsalarim bor yana. Ey, meni oltita temirim uxlatdingmi? Yo'q, oltita temir. U menda o'zimda to'qqizta temir qoladi endi. To'xta, meni daraxtim turibdi. Ha, bo'ldi. Men narsalarimni oldim. E, bitta kitob, ha, bo'ldi. Keyin mana ekan temirlaring. Men temirlarimni ishlataman. Bitta temir qoladi. E, meni toshli, meni топор larim, кирка larim sendami? Yo'q, menda faqat mana shular xolos. Uxlatishdi kimdir, yorug' tushsin. Yo'q, shuncha yo'q. Давай, men daraxt. Oyni kuzatyapman. Ketdik, верстак ka so'dim qani. Ha, narigi tarafda edi u. Ey, narigi tarafdagi quruqlikdagi narsalar meniki edi, bu yoqda. O'ldirdim shu zombini. Let's go. Давай. Au! Creative Boy. Shuncha bitta narsalar yo'q. Chacha, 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 chacha. Chacha skelet. Skeleton. Qoqyapti skeleton. Qochdim men. Qochdim, qochdim. Hozirga Oh, men bitta devorni bitta jinini ko'ryapman. Creeper yordam kerak, mayli. Haqqa qarab o'tyapti bu skelet. O'sha bag. Ey! Narsalarimni uxlatma, o'zim olaman. Nimani olaman? Qo'ydan ovqat. Yo'q, mana o'zim divan buklarim. Cho'chqa maki. Jonim yarimta maki cho'chqa. Akalar, qochdim. Jonim. Mana meni verstagim. Bo'pti, hozircha oldimga kelsang, men yer qazidim. Tushib olasanmidi? Uf, o'sha creeperlar jonga tegdi. Shuning uchun meni oldimga kelmagan lekin. Narsalarimga kiyishni temirli. Bunda yo'qolmaydi. Yo'qoladi. Narsalarim. Oh shit! O'rganchak ko'ziga qarashga qachon ulgurdim? Qarashma, Speedrun, kech qolganda. speedrun, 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 speedrun. Oldimga kela qol. Qancha? Mana men teshik, mana teshik. Tush teshikka. Au! Teshikka tush. Yo'q, man keyin tushishiga. Yo'q, bir yarimta jon. Mana shu blokni bosib turaman, tushsa o'ldiraman. Urmagin a sen. Men o'zim eplayman. Deb qo'yay, qoqib bormasin. Menga ovqat kerak. Menga. Men ovqatlarni qolib ketdim. Jonim bir yarimta. Bor qachon tushadi? Bilmadim. Video to'xtatib turamizmi? Давай. Video yo'q, yo'qchi bu. Yo, Ya dema. bo'ldi, bo'ldi. Erkak bo'l, erkak bo'l. Tinchlik bor. Yig'lamay. Balki o'ldirib tashlayman shunaqa qilib. Men speedrunchiman. Men jonim bir yarimta, hali yarimta edi. Mana shundan sakrasam o'lamanmi? Men o'laman yerdan sakrasam. Shunga buzib tushaman. Ya men quyosh bilan oy chiqishini ko'raman. Xafa bo'ldim. Men zo'rlayman, deyarli o'ldirdim shekilli. O'lmayapti. Aa! To'xta, sakrab tush. Jon. Qaranglar, oy botyapti. Quyosh. Dengizdan quyosh chiqdi. Shunaqa qotirib olish demoqchi edim. Ana unaqangi, yo, o'ylama sen uni. Ana unaqangi bo'ladi-yu. Dengizdan quyosh chiqdi. Osmondan. Salyot otildi. Salyotdan o'sha chiqdi. Skeleton. Meni qoqmaysan a, skelet. Skelet yaxshisan a, sen yaxshisan, sen yaxshisan. Yonib ketasanlar. Qachon tugaydi? Iyo, skeleton deydi. Meni oldimda. Kelyapti. To'xta, men daraxt. Kelyapti. Ayo, ketyapti. Uf, qachon? Quyosh chiqadi. Dengizdan quyosh chiqdi. O'shanisidan bo'q chiqdi. Quyosh chiqdi. Osmondan. Bunaqa deb o'ylamayman. Kommentga yozib ketaman nima chiqqanini osmondan. Da, men ham yozib ketaman. Osmondan nima chiqdi? Mana qo'yada yorug' chiqyapti. Quyosh ko'rinmayapti. Ana dengizdan quyosh chiqdi, ko'ridan ko'zdan ko'r odam chiqdi. Voy, creeper. Qani oy bilan quyosh baravarga tushib, bitta teng bo'lib qoldi. Skeleton deydi-yu. Ikkita yana bitta oltinlisi. Ana. Cho'rtanli. Day, tepa teng bo'la olasizlarmi quyosh bilan oy? Yo'q, skelet yetib kelyapti boqqa. Nima bilan baxtirda ham men. Oldinga qurib O'lmasin. boryapman. Qanisan? Skeleton yonmayapti mana bu. Men yo'lda ancha narsa yonmaydimi skelet? Qaysi yonadi? Hali bor yonishiga. Chicha bor. Ko'zim yonadi deb aytaman. Bir, ikki, uch. Kufsuf va skeleton patakish bo'lib yonadi. Nima dedim? O'ldani yonib. Sen uni loydagimisan? Yo'q, u tarafdan. E, blokim yetmadi. Короче, bitta sakrasam o'laman. Men ham. Короче, hammaga xayr, sizlar bilan Creative Boy. Endi men. Yo'q, hammaga xayr. Sizlar bilan men Bekjon bo'ldim.